Anakku sing jauh aku kok. Hei. Ah. Woi, woi. Woi. Urdi olmasaymi noliki. Hey. Sen bilan o'zi bilan voy. Men tayyor aka. Ha? Men tayyor. Siz tayyor bo'lsin. Ana bu lunjini o'zingizga baylaysiz. Baylagan holatda sekingina ahli jamoat bilan donlaringizdan tanishib yurib, tanishib kelasiz. Keyin o'yinlaringizni og'irlashtirib boraman. Sizlardan qarshi masxaravoz yigitdan chiroyli tomosha qani ketdi bo'lmasa. Yo'q, boyagi Voy! Voy, qanisan? O bo'yningdan nima? Sen molmisan sen? Nimaga? O bo'yningga baylab olsan o'zi. Yo'q, baylab ol. Molni? Lunjingga. Molni nima qiladi deydi. Voy! Voy, sen bilasan, mol yiqilib tushsang nima bo'lasan? Xudo ko'rsatmasin, bo'g'ilib osilib o'lasan. Ha? Ay yo'q, yugurib chiqolmay, chiqqunimcha 3 minut 3 sekundda o'ladi odam. Ha? Nima uni bo'yningga baylab ol deding? Men bo'yningga demadim, uni lunjini boylab oldi uni. Arqonni nomi lunjimi? Arqonni nomi lunji. Uni yechib ol. Uni yechib ol endi. Endi bo'g'ilmaysan masxaravoz. Endi to'g'ri mana shu yerga beting bilanmi yo orqang bilanmi mana shu burchakka yetkazasan endi. Sen yurib avvalsan, eng qiziq yangi turishing kerak endi. Endimi? Sekin o'tirib endi buni belingga baylab olasan. Voy, voy! Voy, voy! Voy! Voy, turma yo'q bu yoqda. Voy, turma qolib ketdi orqada. Voy, sen yurib yubording masxaravoz. Orqaga emas, oldiga yurib yubording. Endi orqaga qaytasan endi.